Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizin keyke to'xtab qayerdan davomlashtiramiz inshaalloh. U osmo zahr degan mushaqqatga mavzu ekan. Al-babu sabiu biz-zahr. Chechak haqidagi bob deydi. 7-chi bob chechak haqida. Bular buni maqtab bir narsa shundoq bir olib yurib, o'ttir sharq diyorlarida buna gülgiya, yeşillik, bu yılki biraz az olgandayken Arap yerim aralarında su kem bo'lgandayken bu yeşillik, gülgiya, çiçek az olurken de şunu bana anam bu yeşillikni nayeti bek bir mesleği tutup kap kalsa şundan maktab kelgende hayranlık tutup bazı yerde bu yeşillik, gülgiya, çiçek o bula ancak bir baha dep hesap ketmeydi bu normal dep. Hem bizden adayarlarda oturuşarak topraklarda biraz ne boğandıkken su kemçilligi ve onun kilki yer kum, taş, şehel, mandak boğandıkken sahra acık yerlere. Yer üstünde kumlan yer astına kadar baylık ana. Ama yer üstü biraz kum, şehel, sahra. Ondan yerde gül gıyacak ünmegendiyken bu yeşillik gülgiyen ko'rsa bak hayrat dahshatli tutib qolib uni qarta aynoq bir xil huquq qilganda zavq qo'zg'alib qolib qolsa shun qarta she'r o'qib qo'ygan ishi bor ekan. Masalan buni qandoq she'r o'qiymiz zahri buningga chechak haqida. Masalan bu shu bir ulumul arabiy sohasida o'quvchilarning mutolaa quvvatlarini jonlantirishdan boshqa emas. Masalan birisi nima qiladi yuqorqi baytda ana koygan bo'ldi. Kitob haqida bo'ldi. Mao chechak haqida bo'ldi. Shu orqali o'quvchilarningki ma'naviy dunyosini beyitishdan boshqa emas. Mutolaa quvvatini kuchlantirishdan boshqa emas. Masalan, men chechak haqida mesela nurgun kelimelerini kullanıldığını, işiltidimi de şu arala. Onu mesela kandak kelimelerini kullanımız. Qaysi ibarelerini işqısalımız. Mesela nurgun kelimeler var. Mesela bizimki dini kitaplarda tepilmeyen bazı kelimeler var. Hazırlık mesela meydana çıkan kelimelerde. Mesela nurgun siyasi meseleler var. Siyasi kelimeler. Bu hazır bizim dini kitaplarına aktusak çıkmaydı. O dini kitaplardaki biz okuyan kitaplardaki gaplarni elip hozirgi siyosiy ba'zi maqsad muddonicha ham ifodalaganlar ham bo'lmay qoladi. Joy voyaga yetkazib ifodalagan bo'lmay ham qolib qoladi. Demakchi har narsaniki nimasi bor, o'z o'rni bor har kelimaning, har ta'birotlarning demakchida buningda. Mesela bir narsa maqtanmoqchi bo'lsa, masalan chechakni bunun qaysi kelimalarni ishlatadi, qandaq ta'bir beradi degandan iborat. Shuni o'gitib, ashni beytish o'quvchilarniki shu ma'naviy dunyosini nima qilish, jonlantirish. İbn Nebih degan kishi shunday deydi. Anzuru ilal aghsani kayfa ta'anaqat وتفارقت بعد التعانق رجعا كالصب حاول قبلة من إلبه ورأى المراقب فانسنى مسترجعا qarayman men shoxlarga deydi. Daraxtninki chechak o'rnagan, chechakni ko'tarib turayotgan, gul guyolarni ko'tarib turayotgan daraxtning shoxlariga qarayman deydi. Qandoq bo'lib bu bir-birisidan giralishadigan-da, gadalishadigan-da. Onuq degan gadan buyun demakchi-da. Ta'anaqatgancha bir-birisidan gadalishidi. Qandoq gardalishadigan-da bular bir-birisidan qandoq yaqin bo'ladigan-da shuni qarayman. Va bu unuqlashgandan keyin gardalishib bir-birisidan yaqinlashib bo'lgandan keyin qandoq ayrilib ketadigan-da. Va tabaraqat ba'da ta'anuqi rajja'a. Bunun qarayman deydi. Ular bu taanuqdan keyin bir gardalishib bo'lgandan keyin bu ishkilsin o'z joyiga qaytib keldi bu daraxtlar deydi. Shoxlar, daraxtning shoxlari. Xobbi bir mahbubga o'xshashki,
bir Habib o'xshashga. Habib ki urundi bu. O Habib o'ziniki elpisini, o'ziniki yaxshi ko'rgan, o'zining mahbubisini bir qubla qilishga bir uringan bir mahbubga o'xshashlaydi. Va ko'di bu mahbub shundoq ham o'ziniki habibi bilan bir qubla bir hosil bo'lsin deb shundoq yaqin kelgan chog'da ko'di bir uzoqdan bir maroqchini muraqib genço maroqchi azharning muroqaba degan gap borda azharning ish kuchlarini jiroqdim deb ko'z nima qilib turadigan kuzib turgan o'rin demakchi kuzatkichi demakchida muraqaba deb shu ko'di bir maroqchini kuzatib turg'uchini pansana shunlan bu ikkinchi maqsadga yetolmay bir birisiga qubla qilolmay qolib qoldi pansana chekindi ular mustarjia qaytgan holatda deylar ishkilisi xuddi bu daraxtniki shoxlari mush shakldagina deydi ashunga taajjub qilib dahshat tutib ketib qoldi bu xil she'r o'qib ketibdi valahu aydan bu ibn nabih degan odam uchun ham وروضة وجنات الورد قد خجلت فيها ضحى وعيون نرجس فتحت تشاجر الطير في أبنانها سحرا ومالت القصب للتعنيق واصطلحت والقطر قد رش صوب الدوح حين رأى مجامر الزهر في أزياله نفحت bir bağlan qasam va shunda qizil gullik bir bo'stonlar bilan qasam qad hajalat ki cho'qim hijlib qoldi-da. Buni asli qasam deganni bunday narsa bilan qasam qilish bo'lmaydi. Qasam nim bo'lgan bo'lsa, gapni jonlantirish, ta'kidlash uchun bo'lgan bo'lsa, she'r jihatidan gapni jonlantirib, kuchlantirish uchun qilgan bo'lsa kerak. Bağçılan qasam va qizil gullik bir bo'stonlar bilan qasamki, cho'qim hijil oldi-da. Bu bog'chida quyoshninki chashgohning quyoshlari duha. Yani chashgoh quyoshmi hijilib qoldi-da bu bog'chining oldida. Bu qizil gullik bog'ning oldida chash vaqtininki quyoshlari hijilib qoldi. Va uyunun nerjisin fatahat va içilib turgan piyoz gulning ko'zlari piyoz gul igiz o'sadigan bir 50 santda va onundan yuqorroq mendaq bir tal yog'ochning ustida degandekliglar shunday chiroyli shaklda oq rangi moyil o'sadigan bir xil gullar bor. Buni piyoz gul deb qo'ygan. Narjis deganning o'zi nima? Piyoz gul. Va piyoz gulning ko'zlariga echilgan, poraklab, shundoq chiroyli echilgan piyoz gulning ko'zlari hijilib qolib qoladi. Nada? Bu bog'chi va qizil bu gullik bo'stonning ichida. Buning oldida. Tashajarat tayru fi abnaniha sahara. Sayrışıdı qushlar o nimada o bog'ninki shoxlarida apnan shoxlarida sar vaqticha tashajar ekancho sayrishidi talash toj qilib asli mushojara talash toj chiqqan urush jal qilgan ammo yerda qushlar sayrishidi ay daraxtniki shoxlarida sar vaqti va mayl oludi bu daraxtniki yog'ichi ta'niq uchun ta'niqcho masalan ele degandek bir gadilish uchun daraxtning yog'ochlari bir birisiga mayl oludi
bir daraxt olmasının bir necha şaxlari bo'lgan bo'lsa, bir-birisiga bunday urug'lanish uchun yoki mevalik daraxt bo'lgan bo'lsa, bu talqih deb qo'ydiku ana. Bu undaq changlashtirish uchun, changlish uchunchu bu daraxtning yog'ochlarichu bir-birisiga mayil bo'ladi. Vassalahat va undan keyin yana yarish bo'ladiki, to'xtab qoladi. Changlashib bo'lgandan keyin demakchi ekanda. والقطر قد رش ثوب الدوح حين رأى مجامر الزهر في أزياله انفتحت في أزياله نفحت. والقطر قطر deganlik o'zi bu shabnam donchisi cho'qim rashsha degancha bundoq suvni sepganni deydi-da, sepildi bu shabnam donchisini savbat davha degan yo'g'on daraxt demakchi-da. Egiz yerdagi yo'g'on belgilik bir yo'g'on daraxt. Yo'g'on daraxtninki savbiga degan buni savbdan daraxtning kim bo'lmaydi, yupurmoqlari demakchi-da. Yupurmoqlarga sepilgan shamlam. Hina ra'a majamira zahri fi azyalihi napahat. Bir vaqtda ko'rdi bu shabnam ilqi chechakninki isiriq dollarini u nimada o chechakninki ilqi eteklarda chechakning isiriq dollarini ko'rgan chog'da naytim bo'ldi. Bir vaqtdagi ko'di ashamnam chechaklarning gulninki isiriq dollarini o çiçeklerin eteklerinde yani ezyal, etraflarda demekçi-de. Onunki sırık dalların kögen çağda nim boldu, qanday qilqi nayti napahat. Napahar degan nayt xushbo'y bir xil hid verdi. Ondan ço napaha degancho paha degan mandaq mandika paha nasim deb qo'ydi ilqi. Baharninki nayti main shamallarninki odamning burniga hid urib, xuddi zukam deb qolgan odamning burnini echivadigan darajada shundoq suzuk, shundoq bir illiq bir shamalninki qo'zg'anligi paha deb qo'ydi. Paha napaha man degan yoki napaha paha man degan. Ki bu qanday qildi? Ilqi nayti main shundoq bir xil suzuk bir nim bo'ldi? Bir xil ondan xushbo'y bir puroq hina ra'a o'zran bu chechakniki isiriqdonni o'ziniki o gulninki nimada gulninki eteklarida ko'rgan chog'da ko'ruvdi napahat bu nayti mezlik shuna purab ketdi, mandaqcha aytganda mezlik purab ketdi. Mujiriddin degan odam uchun kayfa sabilu li an aqbala khadda man ahwa wa qad namat uyunul hurrasi wa asabiul mansuri tumi'u nahwana haddan wa tughmizuha uyunun narjisi. Yol nima? Qandaqdir yol. Yol qandaq? Men yaxshi ko'rgan odamning mang'izliga suyib qo'yish uchun yo'l nima debdi. Vaqat namat uyunul hurrasi. Va cho'qim uxlab qoldi da bu mahbubni beqib unig'icha muhofazat qilib turgan konvoylarning ko'zlari uxlab qoldi. Balkim vaqt yo'l shu o'z kerak shu vaqtda. Va asabiul mansuri tumi'u nahwana. Va asabil mansur degancha ondan ilqi mansurning parmoqlari mansur va asabil mansur onun ilqi chechilib turilgan nima alomatlar, chechilib turgan belgilar. Buning parmoqlari biz tarafga ishorat qilyapti. Haddan qattiq shundoq nim bo'lib ishorat qilyapti. Tumi'u aw ma'a yumi'u tumi'u nahwana.
Biz tarafga ishorat qilyapti. Haddan degani to'sqo'gan oladi. Uni chek uni chek qo'ygan holda. Ya unda qish bo'lmaydi. Siz uningga yo'l yo'q. Siz unda qilmang degandek. Va tughmizuha uyunun narjisi va ko'z qisvatda o nimaga o mahbubqa narjisning ko'zlari narjis piyoz gulninki ko'zlari ya'ni ko'zlari nihoyatda dumbuloq mushunaq nimaga mushunaq bir oshiqninki ko'zlarichu ma'shuqqa bundaq ko'zini qisvatida anda qilgan bo'lsa buni yo'l yo'q ekan degan o'xshash ko'zini bundoq qilib qisib shap qilib mana shunaqa qilyotidi deydi. Buni yo'l yo'q ekan buning uchun demoqchi ekan. Xo'sh, Sapiyeddin zanbaqun bayna qutbin az quzbi zanbaqun zanbaqun bayna qazbi uzran quzbi qazbi qaz bo'lish kerak. Zanbaqun bayna quzbi asin va banin va uqahin va narjisin va vurudin كجبين وعارض وقوام وصغور وأعين وخدود. زنبق. Zanbaq deganingizda bir xil bu gul ekanda Yasmin deb qo'yimda bizcha. Yasmin degan bir gul. Bayna quzbi asin. As degan nima bu? Qarg'ay. Qarg'ay yog'ishining orasiga bu Yasmin degan gul. Qarg'ay yog'ishining orasiga asin qarg'ay. Va banin. Va ban bizcha nima deydi? Shamshat gul deb qo'ydi-da, Shamshat gul, ban. Shamshat gullan qarg'ayninki yaxshining orasiga Yasemin degan bu gul va uqahin. Uqah degan cho nima kap gul. Kap gul. Va narjisin va nima narjis degan cho o ilqi piyoz gul. Va vurudun va qizil gul. Muşlarning yog'chining orasiga Yasemin bir peshonga o'xshaydi deydi. Bir kejabinin va aridin va bir mang'lay chashga o'xshaydi. Va qivamin va uning qad qomati nayt nima avrishimlik. Avrishim mushunga o'xshaydi deydi. Va sug'urin va tishning kimda paqirab turgan tishga o'xshaydi. Nayt tabassum qilib turgan holatdagi paqirab turgan bir tish o'xshaydi. Va ko'zlarga o'xshaydi. Va inaklarga o'xshaydi deydi. Hammasini ashunga o'xshibdi. Masalan, as deganning o'zini as degan nima dedik biz qarg'ay. Qarg'ayninki shexi. Bu bir jabinga o'xshagan bo'lsa, ban. Ban nima shamshatgul. Buni bir nimaga arz bir mang'lay chash buni tashbih qilinibdi. Banin ban degan cho'zi shamshatgul dedik. Iqoh kap gul, narjis, piyoz gul va vurud qizil gul. Shularning hammasi mushu 5 narsaga tartibincha o'xshaydi ekan menda, o'xshibdi. Tamam, bu Safiyeddin uchun ham ورد الربيع فمرحبا بوروده وبنور بهجته ونور وروده وبحسن منظره وطيب نسيمه وأنيق ملبسه ووش بروده. فصل إذا افتخر الزمان فإنه
إنسان مقلته وبيت قصيده يغني المزاج عن العلاج نسيمه باللطف عند حبوبه وركوده. آه يا هبذا، خلينا نكمل. يا هبذا أزهاره وثماره ونبات ناجمه وحب حصيده وتجاوب الأطيار في أشجاره كبنات معبد في مواجب عوده. O sapıyı dinleyen adam için hem geldi bahar. Hoş mübarek olsun bu baharga. O baharınki kegelikge bir vurud. O baharın kegelikge ve bir nuri behçetihi. Hmm. Ee, onun yarkın nurlarga ve bir nuri behçetihi. Onun ço yarkın, parkırak nurlen kegelikge hoş mübarek olsun. Geldi bahar. Hoş mübarek olsun. Merhaba. O baharının kegelikiga bir vurdu. O baharının ço pakrak nimizden nurlen kegelikiga. O baharının ço güllerininki çiçeklerle kegelikiga. O baharının manzarasının güzelliğiyle kegelikiga. Onun havasının şamilinin naiti meyin illik kılan kegelliğe bahar mübarek olsun. O baharının kiyimlerinin naiti enyak, yarışımlık, münasip, naiti güzel mıhnak nimige kegelliğe hoş mübarek olsun. Ve onun şu medhiye namının ki ve veşhi burudihi. Onunki rengarenk. Bunun çoğu rengarenk tonla, her xil ton kiyip o tonlarla kegellikge huş mübarek olsun deydi. Baharını mı adam tebrikledik. Yuğnul mizace anil ilacı nasimuhu. Hem de bir hacet kılmadı da ilk adamın mizacını davalaştın o baharınki illik şamili ço davalanmışsın o adam ber doktorxanık ber davalanmışsın bolodu. Bir hacet koladı o adamın mizacine yani micaz demekçi de mizacının micazine davalaştın nesimuhu o ağaç rabiqatta ağaç baharının meyin illik şamili ço davalaştın bir hacet kılmadı o adam doktorxanık bağımsın bolodu şamaldı kapkağa adam baharınki ertezin şamalını köge adam. Bil lutfi inde hububihi ve rukudihi. Naite mehribanlıkla bu şamal. Öyle kozgulup çıkıp bir nesini katlap sınırladıkın emez. Bek yılki izlik yuvaş yok derece emez. Naite lerzan yakıdgan maynak şamallar. Bil lutfi. Ee, yani bil lutfi gen ilahi lutf bilen, ilahi merhametle o adam doktorxanık bağımsın bulurdu. Bu Rabia'nın bu baharınki Nesimiço onu davalaverdi. Bil lütf. Allah Teala'nın lütfu ilahiyle. Kaçan? İnde hububihi ve rukudihi. O şamal kozgalgan çağda ve o şamal toktap kalgan çağda. Deydi. Ya habbeza zharuhu ve simaruhu ve nebatu nacimihi ve habbu hasidihi ve tecavubul atyari fi eşcarihi kebenati ma'bedin fi mevacibi udihi dedi. Vay ne mi degen güzel ha o bağınınki o ağaçyazınki çiçekleri dedi. Vay hoş mübarek olsun ya habbaza. Vay alkışlaşka layık.
o ağaçların çiçekleri, o ağaçların çoğu meyveleri, o ağaçların yüzbegen her xil rengarenk üsümlükler, nacim bir narsa yüzbegen. O ağaçlarınki terilgun mahsulotlarninki donlari, bug'doy, qo'noq, u budni iborat. Mesela. Va qushlarning sayrishi o nimada o nimada aytyazinki daraxtlarda. Xush muborak bo'lsin. Voy maqtashga loyiq ya habbaza. Masalan, uhabbizu deb qo'ydi masalan, uhabbizu fi'la kada men bundaq qilishni nihoyatda qarshi olaman degandek masalan. Va qushlarniki sayrishi hamda. Shu baharninki daraxtlarda qushlarning sayrishi. Bu nihoyatda maqtashga loyiq, qarshilashga loyiq ishlar. Voy, ajoyib, nima degan go'zal demoqchi ekanda. Xuddi bu ilqi o't diyardiki o'tniki muajib o't diyarninki o't diyarning mavajiblardiki mavajib deganlikning o'zi nima ekanda bu nimaga o'xshash deganda o't diyarninki diyorda bu joylashgan bir chirkov ma'badninki qizdirga o'xshash kebanati ma'badin. Buni bir narsani güzel mesela evrişimlik, yarışımlık, kiyiniş güzel. Ona ait mındak kadı kameti güzel. Hüsnü latafetlik mındaklarının üzerine bula Araplar benatı ma'bad degan mushu ma'badning qizig'i tashbih qilgan shu ekanda. Bir chirkovniki, bir ma'badniki qizig'iga o'xshash bu deydi. Bu nimin aytazın çiçekleri, meyveleri, onun yüzbegen üsümlükler, onunki danlık mahsulatları ve kuşların çoğu o aytazın daraklarda sayrap duruşu, elki mevacip degen jaydaki, ot degen yerdeki, otninki aymaklardaki nime, ma'badning bir chirkovning naqshchi qizil o'xshash bu deydi. Aşağı teşbih kılgaç. Fakat da bu oynak bir binasını sal yarışımlık nesine çirkavninki nakşı kızırga teşbih kılış bir zarb mesel kılgın bir şibaki. Hoş. لعلي بن سعيد الأندلسي علي بن سعيد الأندلسي قاعد مشون كأنما النهر سبحة كتبت أسطرها والنسيم منشئها لما أبانت عن حسن منظرها مالت إليه الغصون تقرأها خدي أستن دegen nime النهر yani derya bir varak deydi yoğan xat yazgan bir varak ki yizildi o varakninki kurlurga yizilgan o varakninki astur satır astur qurlurga xat yozilgan bir varaq, bir o'stan degan gap yoki bir daryo, bir yo'g'on bir varaqcha. Ki uning qurlari xat yozilgan. Va nasimu va nasim munshiuha. Va nasim va bu ayat yozinki baharning mayin illiq shamali u qurlarni paydo qilgan. Shamol chiqqandan keyin yo'g'on ko'l deyli. Amandaq binagan bo'lsa yo'g'on daryo deyli. Bir xil mayin normal shamol chiqsa anaqa bundaq xuddi nimdek duxovdek yoki nima deymiz atlasdak bundaq vilval shunaqa bir xil nima bo'ludi. Agar shamol bak chiqib ketsa nasim bo'lmay ovoz bo'lib qolsa dengiz to'lqini ko'tarilib ketadi. Necha metrlar suv ko'tarilib ketadi. Agar u shamol yaqinlik mayin shamol bo'lsa xuddi kitobning qurlari o'xshash suvni ustida vil suv bo'linib, parchalanib
Xuddi bir kitaplarning bir daftarning bir qurlari o'xshash bo'lgan bir ishlar bor. Shuni demoqchi. Va nasim bo'lsa, bu atazning bu illiq shamili u qurni paydo qiluvchi. Yo'g'on o'stan daryo bo'lsa bir varaq. Onunki qurlarga xat chizilgan bir varaq. Deb aytib, anda olsa bu qurlarni kim paydo qilsa, qurlarni paydo qiluvchi shamol va nasimu. İllik baharının bu şamili o kurunu peyda kılan. Lemma abanat an husni manzariha. Lemma abanat yani aşkar bulude bu üzünki o nemininki o kurununki manzarının güzelliğinden aşkar bulude lemma abanat. O kurunun güzelliğininki manzarının güzelliğini aşkar kılıvide ha. O nima o nasim. O illik mayn şamal o qurning güzellik manzarının güzelligini aşkar qiluvdi mayli oldu da nimaga deganda o dengiz nimaga daryoga shahla mayl oldu taqrauha altiki o'qiydi o shahla o nimani o qurdagi xatlarni o'qish uchun shah anki mayl oladi deydi demakchi buning baytning xulosasi bir daryoning o'zini yo'g'on bir varaq o'xshatibdi. Onunğa xat yozilgan, onunğa qurlan to'shqizilgan, qurlashtirilgan xat yozilgan bir varaq o'xshatibdi. U qurni paydo qiluvchi shamol deydi. Endi bu shamol onun güzelligini oshkor qanchaqda qanday qildi deganda atrofidagi bu daryoning o'stangning yanlaridagi dal-daraxtning shamolla nimalari dal-daraxtniki shoxlari uni biz o'qiymiz deb bundoq ingishdi deydi. Shu bir o'xshash bo'ldi endi bu. Ingishdi deydi. Nima uchun ingishdi? Mayl oldi. O nimaga? O nahrga shoxlar ingishdi, mayl oldi. Nima uchun? Taqra u altiki o'qiydi. U shoxlar nimani? As-sabhani deydi. Xo'sh. Yani ularning ba'zisi uchun sa'altul ghusna lima ta'ra shita'an. Sa'altul ghusna lima ta'ra shita'an wa tabdu fil masyafi wa anta kasi. فقال لي الربيع على قدوم خلعت على البشير به libasi. Sordum ben, şahladım. Ne için sen yap yalanlaşıp ketsen kışta? Bütün kiyimlerini selvatsan, ey daraxtın şahları. Sen yıpırmaklarını taşlap yap yalanlaşıp ketsen kışta. O aşkar olursan yazda ve ente kasi. Ve sen bu kiyim keçekinin kiyip alırsan. Yazda taze talep tepşirip vakanda kiyim kiyip alırsan yıpırmaklarını kiyip alırsan üstü yıpırmak. Kışta da tonlaygan çağda bu yap yalanlaşıp yıpırmaklarını hemen tüketsen. Bu neymişsin bu? Bu kiyim degeni kışçı lazım babamda o. Kimen kene dep bunda soraptı da dese faqala li ar-rabi'u. Yani ne boz gerek? Faqila. Faqila li ar-rabi'u ala kudumi. Değildi men için. Mechul oga yaxşı. Ma qaili namalum. Değildi men için ar-rabi'u ala kudumi. Vay ataz kilişsizdiken. Ataz kivetipti o dep man bir şunda değildi mana. Başkalar tarafından bana değildi. Başkalar bu kışınkin ertez geldi yana. Ertez küvetipti o dep ertezin kelgelliği man için haber kılındı. Men için değildi. Şundan şu hoşallığımda halattu alel beşiri bihi libası. Kiyimlerimni sep başlaplı kıllamla o alel beşiri bihi o ertezden çok hoş bişaret belgiçige menin kiyimlerimni sepli kıllamla hediyak bir vattim depti. Şuna kışta menin kiyimim yok yapılan açtı.
depti. Hoş. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.